Barqaror ijtimoiy iqtisodiy o'sish aholining hayot darajasi va farovonligini oshirishda energetika tarmog'i muhim o'rin tutadi. So'nggi 3-4 yil ichida yirik investitsion loyihalar hisobiga tarmoqning ham ishlab chiqarish, ham uzatish va taqsimlash tarmoqlari tabir joiz bo'lsa, issiqlik elektr stantsiyalaridan tortib yuqori va past kuchlanishli podstantsiyalargacha yangilanmoqda. Mavjudlarning quvvati oshirilmoqda. Qashqadaryodan tayyorlangan lavhamiz ayni mavzuda. Qashqadaryo viloyatida aholini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash katta muammolardan biri edi. Iste'molchilar sonining oshishi, ishlab chiqarish va tadbirkorlikning rivojlanishi elektr energiyaga bo'lgan ehtiyojni oshirdi. Boz ustiga podstantsiyalardagi elektr qurilmalar o'z muddatini o'tab, mavjud quvvatlar iste'molchilar talabiga javob bera olmay qolgan edi. Jumladan Qarshi shahridagi 1965 yilda bunyod etilgan podstantsiya 5 tumanni elektr energiya bilan ta'minlaydi. Transformatorlarning to'liq yuklama bilan ishlashi natijasida elektr qurilmalar zo'riqib, turli nosozliklarni keltirib chiqardi. Elektr ta'minotidagi uzilishlar, cheklovlar aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'ldi. Ushbu podstantsiya modernizatsiya qilinib, 125 megavatli transformator o'rniga 200 megavatli transformator o'rnatildi. Podstantsiyaning quvvati 75 megavatga oshirildi. Yaqin kunlarda ikkinchi transformatorni ham almashtirish ishlari amalga oshiriladi. Viloyatda ishlab chiqarish ehtiyojlarining oshishi, tadbirkorlik muhitini, kichik va o'rta biznesning rivojlanishi elektr energiyaga bo'lgan talabning so'nggi yillarda keskin oshishiga olib kelmoqda. Ishlab chiqarish, qo'shimcha stantsiyalar qurish, qo'shimcha quvvatlar hosil qilish jarayoni albatta katta moddiy mablag'lar talab qiladi. Bu jarayonni iste'molchilarni iste'mol madaniyatini shakllantirish, energiya samaradorlik, energiya tejamkorlikni oshirib, yo'lga qo'yish orqali yechimini yechish juda maqsadga muvofiq bo'ladi. O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan viloyatda yana bir yirik loyihaning amalga oshirilayotgani elektr ta'minotidagi imkoniyatlarni yanada kengaytiradi. Shahrisabz tumanining Kesh dahasida 220 kilovatli Amir Temur podstantsiyasi qurilishi boha aholisi uchun tarixiy ahamiyatga ega. Ushbu yirik loyiha investitsiya dasturiga asosan Jahon bankining 85 million krediti hisobiga amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Shu vaqtga qadar viloyatning Qamashi, Yakkabog', Shahrisabz, Kitob hamda Chiroqchi tumanlari G'uzor podstantsiyasidan chiquvchi 110 kilovatli Yakkabog' 1-2 havo tarmog'i orqali elektr energiyasi bilan ta'minlanib kelingan. Bu esa havo tarmog'ining o'ta yuklama bilan zo'riqib ishlashiga olib kelgan va natijada elektr qurilmalari ishdan chiqib, doimiy avariyali uchishlarga sabab bo'lgan. Yangi podstantsiyaning qurilishi ana shu holatlarga barham beradi. Loyihaga ko'ra, bu yerda 2 ta 200 megavatli jami quvvati 400 megavat bo'lgan transformator o'rnatiladi. Amir Temur podstantsiyasida hozirgi kunda montaj ishlari davom etyapti. Bunga bir 100dan ortiq ishchi xodimlar ishlayapti. Linalarimizni to'liq kuchlanish ostiga qo'yildi. 125 megavatli transformatorimizni hozirgi kunda ishga tushirib, iyun oyida kuchlanish ostiga qo'yiladi. Bu podstantsiyamizning qurilishi iqtisodiyot rivojlanishiga katta hissa qo'shadi. Chunki yirik sanoat korxonalarining ishlashi uchun 5 tumanimizda xizmat ko'rsatadi. Ularning barqaror ishlashi bizning elektr energiyaga bog'liq. Shu jihatdan Amir Temur podstantsiyasining qurilishi juda katta ahamiyat kasb etadi. Yangi yuqori kuchlanishli elektr tarmoqlari hamda yangi podstantsiya Shahrisabz, Kitob, Chiroqchi, Yakkabog' va Qamashi tumanlarida bunyod etilayotgan yirik sanoat korxonalari hamda tadbirkorlik subyektlarining elektr ta'minotiga bo'lgan ehtiyojini to'la qoplaydi.